Bibozor TVdan kichkinaroq uy sotib oldik. O'g'limga bitta xonasini bergan edim. Dars qiladigan stollarni sig'dira olmasdan xafa bo'ldik. Butun umr farzandimga shunaqangi sharoit qilib beraman deb niyat qilib qo'ygandim. O'sha rejani bugun qiladigan bo'ldik. Endi bu xonani xona emas, saroyga aylantiramiz. Mana shunaqa metal profillarni devorga qotirib, ustini yog'och MDF panellar bilan qoplaymiz va devorlariga mana shunaqangi shkaflar, polkalar qilib qo'yamiz. O'zini o'yinchoqlarini bemalol qo'yib qo'ysa bo'ladi. Xonada farzandimiz uchun ikkinchi qavat paydo bo'ldi. Devorlarni mana shunaqangi MDF panellar bilan to'samiz. Bu yoqda shkaflari, bu yoqda o'tiradigan dars qilish stollari, kompyuter deysizlarmi, kompyuter stullari deysizlarmi, bemalol sig'ib ketaveradi. Endi ikkinchi etaja chiqish uchun mana shunaqa zinalar qilamiz. Tortmalar bilan bemalol jihozlab qo'yamiz va tagiga o'rtoqlar divanni hozirlaymiz. Profildan karkas to'qib, ustiga matras tashlaymiz. Mana shunaqangi chiroyli qilib atroflarini yumshoq narsalar bilan bezatib chiqamiz. Burchakda telefon zaryadka qilgan joylari va tagiga o'rtoqlar tortmalar qilinadi. Bu yoqqa ham zinalar qilib o'rsa bo'ladi. Bemalol kiyimlarni joylab tashlasangiz bo'lar ekan. Atrofini to'liq mana shunaqangi tortmalar, shkaflar bilan bezatamiz. Hamma